Bugün en zor gün. Bugün ben omad gerişemem. Bugün benim işlerim zor buradadır. İşi düşünün bekitemen. Kendi düşüne suğur hemen. Ve işe karep ketemen. Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm. Kadir doğrular. Özbekistan'da yengili bugün. Ve Özbek hazır ki payette 2024 yıl darvazalar fasonu ne hiçbir böyle yaptı. Bize hazır ki payette Cemal Hanegan'ı Cahilerge kirlik. Koreliler 777. day. Juda katta assortiment bor va hozirgi paytda aytganimdek, haqiqatan ham bitta sizlar uchun yangilik bor. Ya'ni ertalab eshitib qulibni bekitayotgan paytingizda oynaylik o'ziga yarasha chiroyli fason bor. Bu narigi tomonda, buni hozir ba'dagi narxlarni bir ko'rsatib qo'yib turib, keyin u narxlarni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom aka. Jamolxon aka, yaxshimisiz? Charchamang. Juma ayyom bor bo'lsin. Ayyomlaringiz bilan sizni ham hammalaringizga. Do'stlar, komentariy yozib qoldiringlar, nima deb o'ylaysizlar? Haqiqatan ham har bitta erkak kishi ham, hamcha ayol kishi ham ertalab uydan chiqayotganda bir marta bo'lsa ham aynaga qarab qo'yadi. Shu aynaga endi mana darvozaga kirgizib yuborishyapti, xilma-xil fasonda. Akamiz necha bilan qana bo'lyapti darvozalarimiz? Assalomu alaykum avvalo, akalar, ukalar, opalar, singillar. Safardagi akalarim avvalo. Bu mana bular Dubay deydi, Sheyxlan darvozasida. Dubaydan keldi. Internetdan olingan, to'g'ri gap qilingan. Xo'p. Siz o'z biznesingizni rivojlantirmoqchisiz, siz blogerlik orqali daromad qilmoqchisiz, umuman internet orqali soha qilmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, do'stlar, sizlarni biznes blogerlik onlayn kursimizga taklif qilaman. Onlayn kursimizni siz любой davlatdan o'rganish ehtimolingiz bor va bizani hozirgi paytda muvaffaqiyatli shogirdlarga o'xshab yoki blogerlik orqali daromad qilishingiz mumkin yoki o'z biznesingizni YouTube'da rivojlantirishingiz mumkin. Buning uchun pastdagi nomerga aloqa qilsangiz, kursimizga ulab qo'yishar. Bular 1 million 200 dan oka 1.5 milliongacha qalin yupqalik qarabdi. Qibir bo'ladi. Xohishlar qarab, xohlasa ichida, xohlasa yonida atelni qilib, katta bo'lsa atelni chiqib, ichida bu 330 ga 3.5 mana. Lazim yerlari. Ichkarida ekan, mana nima? Ha, battan ochiladi, ichkariga ochiladi, mana. Buni nimadir zo'r qilib qo'yishdi. Ha, milliy Dubayda imorat bor. Bo'sh xalifa deydimi? Shunga o'xshatib qilingan-da. Mana bular mana turistik fasonlarimiz yangi. Siz aytmoqchi mana kamera chekam yo'pirasdan kelsa o'zini ko'radi mana. Aynilik. Soch aynilik, soch taraf ayni emas bu. Nerjevinki, kitayski, xitoyki mana ichiga svarka qilingan, ko'chmaydi. Aslo ko'chmaydi, baquvvat. Mashina bo'lgan kela. 3.40 ga 3.40 bu. 3.5 3.5 joyga tushaveradi. Bular ham, ha, kraskasi kelsa JK2 deydi, avtomobilniki. Deyarli ko'pchilik bo'yamaydi, biz bo'yaydi mana. Yangi qildi, JK2 deydi. Kraskachilar tushunadi buni. Oftobda ko'chmaydi, siri ko'chmaydi. U ko'chishdan o'zi bezor bo'ldi-ku. Misolda zavodda narsa edi, lekin bu JK2 kraska avtomobilniki akalar. Bular necha pullar? Bular 1.5 millionda. Obir o'rnatib beraman O'zbekiston xohlagan joyiga. O'zbekiston. Albatta JK2 bu. Mana. Kraskada 2 litrlisi bo'lgan, 2 qavatli, stiklovata, menovata qo'yilgan. Mana bular ichiga, dilalan ichiga suv ham o'rnamaydi. Xuddi mana Niagara sharsiz yosa sakrab-sakrab tushib ketaveradi. Batta ham mana mana bular mana gibrid fasonlarimiz yangini qildik. 3.45 ga 3.45 hozirki mana tevasi rossiyskiyis ko'rsatib o'ting. Letni variant qildik-da yozgi. Batlari ham atroflari rossiyskiy mana bular. Hammasi chet mana suv o'rnamaydi. Yaqinda ko'rsatib o'tgan keldingiz. Batta mana bunday suv o'rnamaydi. Umuman chirish, zanglash umuman bo'lmaydi. Shuni ixtiro qilindi, o'g'lim ixtiro qildi. Xo'p, mana bular mana letni tepasida. Bular kitaslar yoki ular. Bular yo'q, mana bular 600 yillik meydan. Mana bular 500 yillik meydan. 500 yillik meydan. Ha, bular zo'rog'i. Xo'p, bular ham qaytishni, soplarni ko'rib turibsiz, mana katta kichik qilsa bo'ladi. Samarqandlar va saroylar boshqa bunday ochiladi. Bu tashiga ochiladi sirtiga, aka. Ichkariga ham ochiladi, tashqariga ham xohlash varianti qarabdi, xohishlar qarab. Mana bular mana diplomatlarimiz. Bu Sharxonga qildi. Sahrixonga, o'sha Naynovo degan joyiga, bitta akaxonga. Hozir joylari bitmayapti. 10 kun, 15 kun ruxsatini oldik. Bitsa o'rnatamiz. Reklamachi qazaman desa qo'yaverdilar, ruxsat berdilar mana. Tepasini ko'rsatib o'ting, letni variant. Issiq hozir suvni qo'yib, hoji otalar, hoji onalar o'tirishadi, shabadalar o'tirishadi. Shu variant qildik, mana to'r xilda guli ham bunday ko'rsatib o'tgan keldi, iltimos. Sizda mana ko'ryapsiz-a? Bundan 27 xil bor. 27 xil bor, Oybek aka buni. Tepa deydi. Kitayski, ha, kitayski lazer olib kelingan Xitoydan uyib, o'sha qalin les bular. 2 les battagi turgan. Tepadagi turgan narsa. Buni har xil varianti bor-da, mana.
40 50 yildan shular ozamiz bor, murojaat qilsa bo'ldi. Men bilaman. Necha yildan beri faoliyat ko'rsatyapsizlar? 15 yil, 17 yil bo'ldi. 17 yil bo'ldi. Faoliyat ko'rsatyapsizlar. Ha, asosiysiga 15 yil mana. 17 yil oldin boshlaganmiz. Men bilaman, o'zi yaxshi ketyapti. Keyin yo'parasdan ko'rsatgan kel, iltimos. Mana o'zingiz ham ko'rinadi mana. Yangilikda oynaylik. Olasizmi, xolamaysizmi, qulibtiq bitta bekitayotganingizni bitta o'ziga bitta qarab qo'yasiz. Shunday bo'ladi aka, ha, inshaalloh. Hop, mana 3:30 ga 3.5 akalar. Men bilan mana puli yengilroq, kichikroq deganiga 4 million so'mga o'rnatib beraveramiz O'zbekiston bo'ylab. Bular 5.5 milliondan misol. Kichikroq lazim yerlarda, katta emas. Kattasi 6.5 million, 7.5 million bo'ladi. 5.5 deding, kam eltiga deb elik so'mkada boshqa gaplar ham bo'ldi. Bunaqa bas. Buni qora, oq, sariq mana tilla gold svet nerjavinka 3 xil bo'ladi-da. Ko'rib turibsizlar, mana qorasi, mana nerjavinkada batta turgan narsa nerjavinka, o'ke? Ayni boshqa emas, nerjava. Shunga yaltirapti-da. Ko'chmaydi, o'chmaydi, xudo xolasa. Bilasiz, xizmat qiladi. Tillasi, tillasi ham o'xshaydi. Bu gold svet, ha, tilla svet, chorniy qora bor, oq bor, belingiz. 3 xil bo'ladi-da, nerjavinka ham. Luboy svetini aytgan. Xo'p, ha, xohishlaringizga qarab istalaringizni qilib beraman. 3 xil svetidan bittasi. 3 xil, hoja aka, men bilaman, aytaylik, 3.5 ga 3.5. 2 qavat. 50-lik, 12-lik, 50-lik shvillar, 12-lik ham qilib beraman. 2-likda bo'lgan akalar. Baquvat. Vatga mabodo domofon qo'ysam bo'ladi. Aytaylik, mana men bularga listlikni ko'rsataylik mana. Keyin aka, ko'rsatish uchun turib qo'yaman. Mana men bu kattaligi nimaga degan sababga domofon qo'ysam bo'ladi-da, razmeriga qarab. Katta kichikligiga qarab domofon, siz zamonaviy bo'lib ketdi. Toshkentga shunaqa qilib beryapman ko'proq. Masalan, Dubaylarga, turistik fasonlarga, finskilarga domofon qo'yib ketdim. Elektrik o'zlari qay bo'lsa, qaysi viloyat bo'lsa ham. Klubda ochilishni ham. Elektrikga o'zlari tug'ilatib, elektrik qildirib olishadi. Tayyor qilib, simlarni qo'yib ketaman. Xohishlariga qarab-da. Buni mana misol. Domofonda oddiy. O'zi oddiy holat qoldi. Bosadi, yilini kodlab, o'zi ochaveradi. Xolasa qo'l qo'yib beraman. Men bularga agar mana qimmat darvoza zakaz qilsa, listlinglar deylik, qo'l deylar, ruka o'zi yopib, o'zi ochadi. U bekorga. Bizdan sovg'a ularga. Ha, shuni ham yo'lga qo'ydim. Mana tepasiga qo'yiladi, ruka deydi. Endi ruchasi mana chekinaga o'chqaydi. O'zi ochib, o'zi yopadi-da. Bu sovg'a sifatida qo'yib beraman. Tuhfa u. O'zi zakaz qilganda qo'yib beraveradi. Bemalol, bemalol. Ha, labz. Biz qatti-qatti yo'q. Men bularga faqat kattalarga deb misol. Taraxlamaydigan nima qiladi? Ha, sho'mkalarga. Qalin 2 litrlisi bo'lsa, albatta qo'yish kerak. Chunki shabadada boshqada. Buku uncha shabada kuch yetmaydi-yu. Qalin og'irlik hisobiga. Keyin mana masalan, marhamat, seximizga yuraylik. Sex ham ishonch bo'lishi uchun. Voy, tillo rang, bari tillo hammani yoqadi, to'g'risimi? Yuli Sezar ham tillodi ko'p yaxshi ko'rgan, Amur Temur ham tillodi yaxshi ko'rgan. Manchami u? Aka, bu qayerga ketyapti darvoza, aka bu? Bular akalar, Oybek aka, Tojikistonga bular. Tojikistonga. Ha, bitta 12 ta, jami 16 ta bor. 16 ta darvoza bor. Bitta Isuzuga yuklab beraman bugun. Ikkitasi qoldi, xolos, ishlatdi, ishlayapti. Bo'ldi. Bo'lsa. Qiling, ana. Tojikistonga olib ketishyapti, ha. Biz sexga yetib keldik, mana Tojikistonga ham yuborishyapti. Ha, olib ketib foydalanishyapti-da. Ha. Qirg'izga beryapmiz. Ha, mana qora profil aka. Oybek aka, mana hammasi qora ishlatiladi. Bitta ko'rib turibsiz, o'sha qancha qora, bitta oq profil kirmagan. Qalin deb ustenkasi mana akalar. O'zini tushunasizlar-ku mana. Qimmatroq yuradi. Ustenkasi qalin bo'ladi-da, qimmatroq yuradi. Shunga hammasi bari mana qora profil. Ishonch hosil qilsin, sizlarni targ'ib qilgan sabab shu-da, aka. Mana bitta oddiy pechatka ham ko'rib turibsizlar, qora ishlayapti mana aka. Ulug'i yo'q. Bari. Men bilan mana qo'l mehnati. Bitta yerda yotdi mana 2 litrlis. Qalin qora. Bitta oq litr kirmaydi, qora litr bari. Mana qora litr ko'rib turibsizlar. Ha. Sentr zamo. Shani kiyim, mana soqqalikda. Mana soqqalik shalini deydi, umri uzun bo'ladi. Hammasiga shunaqa qo'yapmiz. Mana shabada ko'z, qonotni o'zida mana Xitoy stenada o'yib. Ko'rib turibsizlar aka, mana profilni alohida ko'rsatgan. Keyin iltimos sizdan. Masalloh. Qora profil mana, ko'rib turibsizlar. Hammaga bitta odamga bas. Hammaga qora profil. Mana hozir. Hozirgina sopini mana pudrvi qilindi. Chiroyli sop katta bo'ladi, bagati turadi. Ishlatgan sopida. Vatta oq ham bor mana, aka. Ko'rsatdi, oq beli deysa, mana oq kirasi kerak. Oq darvoza ham qilib zakaz qilishdimi? Ha, taki upokayovka Tojikistonga-da. Bizga emas, Tojik mana upokayovka qilib jo'natamiz bugun, xudo xolasi. Inshaalloh. Mana upokayovka turibdi hammasi. Bari, mana bular
کیس پای گله همه از اوفک کرد که کت ده ما سوپیام باش خسیم ولکی بی معمولا یانگیلی منه کرد ترپسلا شلو بگن چی خز ولن خدا خالص ات خز ما سوپیام کوزه توتی منه خاله پروفل همه از آقیوک بات شن ارکان کوزه توتی منه تقلب تشکیم از هکیم اون شپاکی لب کرد که این چکت میدم یا چکت میدی انشالله چکت میده منه یا استقام دشله ات و یا چکت میده با اول سام نیم یا جیم ب ابی تاکی ها دارسی نخاله کلیب خونار ورگانی ات ده هم نده نه چیه کردی اون توری کردی کانچه اون بوزی هستی افسان دار بوده دشله ات شوگر شوگر تازه چیه ماشاءالله ورگانی چه استوری این استقام اون زمان که یتی دان اشی اون نچه اش کجی ورگانی ات ده استقام دشله ورگانی ات منه نتیجه کرد ترسله ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله اشی اول چهله جیال خاله ده بزنم که اون توم بیشتر شوگر خونار ده 8 yaşdan o'rganganman ben. Endi bizikan aka ustachi remont xonasini o'rganamiz. Maşallah, maşallah. Dostlar, kommentar yozib qoldinglar. Barakasini ber. Farzandingiz bekor yotiradimi? Mana tavsiya, mana shunaqa ustakalarni oldiga kelib, maktabdan bekor yurmasdan oldin xonarga beringlar. Mana to'p tepib yurgandan ko'ra shu ulushida, aslida xonarli bo'ladi. Har xilini o'yin o'ynab, bemalol o'tasini narsa yurgandan ko'ra xonar o'rganib. Kompyuter o'yinlardan ko'ra bu tabiiy sog'lom bo'ladi. درسینه خیلی عبیت تاکی درس که بوده و تمامه لازم لگی خانوادت چی ده خخلاصه تیبست بوده کیچی راگ بکات ده شابد کوبرا خرسون دیگه لگی بود یعنی گل ده بازار دیو بودن اما من بله من بور کتاره ده اول شوم که بوده یک خواب شهر نه خویات واس خوی بود کرد توپس لیو بود کنجریو نارگیلی سی من اکیلا بنا من وش فرقونه گیه وادلیه کلیم دیو نه لب راستم تاشلی از خبر بیم ولی بیم ولی خزن باس کامپیوتر داوطلب استیان خبر ولیم دوستlar بذارید که من اکیلیلیس من ماشین نه آتی که ناله گیرنده اوکی خاطر که دشله ده کورتورشله اکیلیلیس کامپیوتر دویل گم بله وقت سیرا معمولا بگم خدا خواهد لش خز ولیم زاکی ولی بیکی که چکانو ایسیو زیگی کلیم دارتم واقعیه اون کیون ایچیده وادیگه تاشکنگه برکنده بگیم باز ارتباط قبلون ات بیرونیم برکن که تد خلاص. اگه مثال چون بذار کبشون یه سوال لبولاده زاکی از اولگی میگالد یه دمی گالد ولی وقتی که قلم میرن دکان خدا خالصه اولگی ریاب بذم من الله شرمان دکم هست غیرت بسه الله خدا خالصی ولی که بیارم دکه سلام دوستان اکرانی نمر گلاغه چکور اسلامی قصیت آن نسلی انشالله اگه انشالله قلب اکی الله سلامت بیام ولی تلفن قلصه بود دکه